Hammaga assalomu alaykum. Musobaq uz kanalining hurmatli obunachilari. Mana bugun haftani akalar, xudo xolasa chorshanba kuni 2025-yil 12 noyabr hafta kuniga chorshanba. Qo'chqorda turishini qaranglar. Farg'ona viloyati Qo'qon shahar Qo'qon qo'y bozoriga keldik. Xudo xolasa sizlarga chiroyli qilib qo'ylarni narxini olib yoritib beramiz akalar. Ekraningiz o'ng tomonida подписаться tugmachasini bosib ketsanglar bizga obuna bo'lasizlar akalar. Bizda shunaqa har kuni yangi-yangi videolar chiqadi. Laykni maksimalni bosib turasizlar. Xudo xolasa qo'ya olaman degan obunachilarimiz bo'lsa videolar yuborib qo'yasizlar. Qani bo'lmasa biz ana shu semiz qo'chqorlardan boshla. Aka, nechi puldan bular? Ha, tanlanyapti ekan bunisi. Qo'ylar. Pullar so'ralyapti. Puli nechi pul aka buni? 7 milliondan. Qarang, bir 70 kilo bilan shu 80 kilo o'rtasida chiqib qolsa kerak, 7 million so'mdan kami bor. Soni nechta aka bu yerda? Voy. Soni nechta? 30 ta. 35 bor. Mana shu savdosi bitib ketdi. Qaysi aka, qaysi? Mana oq oyoq qo'chqor. Nechi pulga berdingiz? 3 million 100 ming so'm bo'ldi. 3 million 100 ming so'm. Zo'r, barakasi bersin. Bular kimdan aka? Sizdanmi aka? Nechi puldan ekan buni? Bular 4,5dan kam. Nechta qoldi? 10 ta. Ko'rsatamiz. 10 ta qoldi, 4,5 dan kami bor. Bir joyga qanchadan aka? 2, 4, 6, 8, 10. Mana bitta sizniki emasmi? Yo'q, yo'q. 10 tasi. Ha, 10 tasi sizniki. Nechi puldan tushadi aka? 42dan beryapmiz. Bitta gap aytaymi? To'ppa to'g'ri. 40 million so'mga. Telefon qilib Tushami telefoningizni olib ketaman nomeringizni. Birorta qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa. Beramiz. Qarang aka, kilolar qanaqa keladi bular taxminiy eslar? 65 60 60 65 chiqaradi, xudo xolasa. Mana ular zo'r ekan, gazi uzun qo'chqorlar ekan. Obunachilarimiz tavsiya berib qolaman, mana shu qo'ylar ham zo'r bo'ldilar ekan narxi. Nomeringiz nechi aka? 94 94 600 600 05 27. 05 27. Necha oylik aka? Yoshli 10 oylikmi? 10 oylik. 9 oy 10 oy. Mana uni qarang. 9 oy 10 oylik qo'ylar, qo'chqorlar xudo xolasa. Obunachilarimiz. Nima qilaverasizlar? Dodiyor aka, nima gaplar aka? Hatto Hamdam aka ham ko'radi. Assalomu alaykum aka. Charchamayapsiz? Assalomu alaykum. Sizlar yaxshi aka? Yuribsiz aka? Nima gaplar aka? Maydaroqlar qolibdi, adashmasam. Ha? 15 ta qoldi. Mana o'zida yana bitta ikkita qo'shildi. Bu boshqa qo'zida bu. Hop, hop. Boshqa boshqa qo'zi. Aha. Nechi puldan? Nechta qoldi dedingiz? Sariq boshqa qo'zi. Aha. 15 ta qoldi. Hozir bitta 17 tami shunaqa. 17 ta. Gapiring 15 ta aka. qoldi. Bir joyga. Bo'ldi, keyin aniq keyin nima qilasiz? 3 ming so'm. Uchdan bering. Bugunga. Bugun chorshanba yo aka, bozor qaytadi. 32 dan bo'ladi, 32 dan aka. 3200 ming so'mdan 30 dastlabki. 30 million 100 ming qo'shib bersa bering, tushunmas. Yuzdanmi? Ha. Bitta obunachilarimizga qarang aka, qarang, bitta gap. Yarmini olsa ham berasiz. O'sha narxda. Olsa ham bo'ldi, Ha. 34 dan 34. Zo'r aka. Yana qanaqalar bu? Ya, Yo'q. o'zi shu bo'ldi, o'zi qo'yim kam. Qo'y kammi? Qoldi, ha, kecha o'zi bitta tugatib ketdim o'zi. Iloji yo'q endi pul kerakligiga kelyapti. Ha. O'sha sovuqda endi yem pem olaylik, plus plus oshib ketibdi hamma yoq. Nomeringiz nechi aka? 88lik 625 625 77 77 11. 11 ha? Yemishlari garantiya. Yemishlar Necha oy? 7 oylik bormi? 6 oy? Yo'q, 5 6 oy. 5-6 oylik a, xudo xohlasa. Mana obunachilar. Obunachilarimiz keyin xudo xohlasa kimga mana shunaqa universal drabekalar kerak bo'lsa, yo mana shu raqamga, yo'q bo'lmasa o'zimni raqamim bor, tepada описаниеda turibdi. O'sha raqamga aloqa chiqsalang, xudo xohlasa chiroyli qilib universal xuluq quruq hammasini chiqarib beradi. Suv ta'lim akalim bo'lsa, maydan tashlaysizlar. Ha, donli ham bo'lsa, buncha qilib ochib qo'yasizlarda chiqaraveradi. Mana bu bug'doydiki. Xudo xohlasa. Bu bug'doydiki mana o'rtadagisi bor, hozir ko'rsataman. O'rtadagi yorma qilib beradi, bu qo'yga somonniki. Uch xil, oldida ham bittasi bor. Mana oldida ham bitta setkasi bor. Xudo xohlasa 18 ta pichoqligi bo'ladi. Yangi motorlardan qo'yib, chiroyli qilib, bunaqa безопасный anaqa motor charchasa o'zi anaqa o'chadigan hamma yo'q narsalari bor, xudo xohlasa. Full deydi-yu. Ha. Mana shu raqamga aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa shu yoni atrof bo'lsa, где-то bir 20 kilometr bo'lsa, obunachilarimiz mana shu yerdan, yo uyimdan, доставка sini bepul qilib, chiroyli qilib yetkazib olib beramiz. Xulu, quruq, donmi hammasini maydalaydi. Muammosi yo'q, bexajolat. Garantiyalarni berib, chiroyli qilib yetkazib olib beramiz. 20 kilometr bo'lsa faqatgina. Ha, undan ag'aga bo'lsa, доставка sini kelishilinadi. Bexajolat заказ beraverasizlar. 5 milliondan deyapmiz. 4 million 800 hammasini beraveraman. 4 million 800 nechta son aka o'zi? 28 ta. Yoshi qanaqangi? Yoshi 10 oyga borganmi? Yo, 9 oy, 9 oylik qo'zami. 9 oylik qo'zi. Surxondaryo. Aha. Fevralda qo'zi ekanda. To'qqiz qo'zisi. Fevral, martda qo'zi ekanda, aka bo'lmasa. To'qqiz qo'zisi. Aha. Yem yegan a? Yem yegan ha. Bo'ldi. Bitta ko'rsatib qo'yay aka. Bo'ldi, obunachilarimiz semiz, yaxshi, eti yaxshi, o'ziga yarasha. Ozginasi bor, lekin boqish kerak. 28 ta dedingiz a? 4 Qarang. million 800 bo'lsa beraveraman. Ikkita oladigan odam bor, qarang aka. Bitta oladigan odam bor, 10 ta oladigan odam bor. Endi Unaqa o'nta qanaqa olsa, aka? Bitta olsa 5 million tepasida. Hop, aha. Lashim olsa 4 million 800. Lashim olsa 4 million 800 dan a? Aha, bo'ldi. Nomeringiz nechi aka? 93lik 93lik 933 933 78 09. 7809. Aka qarang. Kimgadir kichkina qo'yingiz yoqishi mumkin, kimgadir katta qo'yingiz yoqishi mumkin. Puli qanaqa O'zim bo'ladi? o'zim tanlab bersam 4 million 700 dan. 4 million 700 O'zlari dan tanlab olsa 10 ta 15 ta 5 million 200 dan. 5 million 200 dan 10 ta 15 taga shunaqangi bo'ladi. O'zlari tanlab olsa. O'zlari tanlab O'zim olsa. tanlab bersam 47 dan. O'zingiz tanlab bersangiz, nechta tanlab berasiz 47 dan? 5 ta. 4,5 dan bo'laveradi? 4,5 dan beraverasiz? Tanlab bersam 47. 5 4,5 dan. 4,5. 4,5 dan. 47 dan beraman desa 5 ta, ichidan xudo xohlasa tanlab berishadi, telefon qilaverasizlar. Aka nechi puldan ekan bular? Bularda 5,5 deyapmiz, kami bor. Qayerda qo'ylar aka? Surxondaryo. Assalomu alaykum. Nechta son aka? Soni 18 ta. Soni 18 ta. Ikkita to'rtta olishsa qanaqa bo'ladi aka? Ikkita to'rtta olsa 5 3 dan kelishtirib beramiz. 5 3 dan kelishtirib berasiz. Qani, katta kichik bor a? Katta kichik. Nechi pul kichkinasi? 75 plus bo'yi. Hop, bo'yi 75 plus. Kichkina 85. 80 85 вес chi? Вес i три вес i 65 67 kilo atrof. Ha. Bo'ldi. 60 dan plusda kam emas, xudo xohlasa aka. Nechi pul o'sha pastroq? Misol uchun kimdir arzonroq olaman deydi. 700 ming so'mdan to 5,5 gacha bo'lib 4 million 700 ming so'mdan ichida 5 million 500 ming so'mgacha qo'ylar bor aka. Mana. To'g'risi telefon qilinaveradi. Kami bor aytilgan narxlarda so'rab olishaveradimi? Kami bor, o'tib beramiz. Kami bor, o'tib berishadi. Nomeringiz nechi aka? 95lik 95lik 465 465 94 00. 94 00 a? Bo'ldi. Yemishlariga garantiya aka, xudo xohlasa. Aka qarang. Qo'y, ha, qo'y sohasida yurasiz. Qo'ylarda ham yashun kasallik bo'lar ekanda. Qo'yda ham yaxshi kasallik shu yildan tegadi. Ha, bu yil boshlanyaptimi? Ha, mana shu nima sohani ichida yuraman, endi eshitdim. Bu narsani o'sha sizdan hali qo'yda ko'p nima Ba'zi bir joylarda Qashqadaryo, Surxondaryo taraflarda issig'ida tegib tuzalib ketdi ko'p. Ha, ha. Bo'ston orqali o'tgan ko'p qo'yda bo'lyapti, o'shani orqali. Ha, attan battan kelgan qo'ylarda chiqyapti, o'shanda yo'qyapti bir-biriga. Lekin dalada qo'ygan, yurgan qo'y yengib borsa yeydi, yurib, aka o'tlardan yeb, giyohlardan yeb. Aka bozoringizni bersin, rahmat. Mana Hamdam akani qo'ralaridan obunachilarimiz, xudo xohlasa. Hamdam aka nechi puldan bular? Bir joyda 5 ta ekan. Bir joyda 5 ta ekanmi? Nechta qoldi? 20 tacha bor. 20 20tacha bor, xudo xohlasa. Qanchadan qilib beraylik aka? Bizdan aka. Tanlab puldan. Qanchadan qilib beraylik bir joyga? Ikkalasiga qancha beray? Ikkalasiga ham aka. 10 bering akaxon. Bo'ldi. 10 bering. Kam bor, kam bor. 10 bering. Сдача bor bu. Qancha berasiz? O'rtoq aka. Va to'riyamga berasizmi, oğlum, bermaysizmi? 47 bersin. Yo'q, shu yerdan bersam bo'ladimi? 3,5 bersiz qo'shasiz. 3,5. 3,5. Qo'shasiz ozgina bor aka. Mana sariq bilan anu ikkalasi bir xil aka. Bular tushmaymi uch Bular tushadi. 5 ta olsa tushmaymi? Yo'q, hammasini olsa qo'yaman. 10 ta olsa tushmaymi? Hammasini olsa. Chunki aka to'rtdan barat olganman. Qayerda qo'ylar aka? Bular tez Tojikiston. Yo'q, tez- Xulolar butun ekan. Anchasini o'zi. Bo'stonliqda yurgan, Toshkentga yetib tog'da aka. Bo'stonliq tog'larida yurgan aka. Bilasizmi? Murchumilla, Piskon degan Do'stlar bilan bilaman. O'sha yoqda yuradi, tepada. Hamdam aka, nechi bilan ketadi? Aka, bir joyga. Bir joyda 47 dan, 46 dan qilib beramiz aka. Ko'ryapman, berasiz. Bir yandan qo'shib bersa berib yuboraman. Ye, tamam, o'zi 100 ming pulga talashasiz aka. 1,5 million so'mdan kelib qo'llarni qissanglar berishadi akalar. Kelishasizlar, balki undan pastki so'rasizlar kelib. Endi hamma har xil so'raydi. 960 80 80 90 nechilik? 97lik, a? 97lik 960 80 80 ga telefon qilaverasizlar. Necha boqish kerak aka bularni yana? Qurbon hayitgacha boqsa yaxshi katta bo'ladi. Juda katta, yaxshi katta bo'ladi. Yaxshi katta Yosh bo'ladi. qanaqangi oyligi? Bular 8 oylik, 9 oylik. 8-9 oylik aka. 8-9 oylik. Zo'r mana. Rus tomonda qo'ralarda ham bor. Aka nechi puldan bular? Qo'ylaysiz. Ey aka. Puli nechi puldan? 6dan kam bor qo'rolga. 6dan kami bor. 6dan kami bor. Ha, bu yerda ham qo'zi qo'shqol. Yoshi bir 10 oylik atrof. Nechi puldan aka aka? Assalomu alaykum. 5,5 dan kam. 5,5 dan. Nechta soni? 40 ta. Yosh yosh qanaqangi? 8, 9, 10 oygacha. 8 9 10. Aha. O'zlaridan so'rab qo'yganim ham yaxshi. Nech bilan maydarog'ichi aka sal. Ichida maydalar bo'ladi, va nech bilan qilib berasiz ularni? Nechta bor o'zi? Lash 40 ta bor, lashimiz olsa 5 tanga beraman. Lashimiga olsa 5 milliondan. Tanla olish 5,5 dan. Tanla olish 5,5 dan. Maydalariga necha pul qo'yamiz? Maydalar 4,5 dan, mana bunaqa. Xo'p. Nechta bor unaqada? To'rtta qoldimi? 4,5 dan o'tib berasan ularni. To'rttasi maydalar 4,5. To'rtdan bo'laveramiz shu to'rtta maydasini. Yo'q, yo'q. 4 milliondan. 4 million 300 dan berishyapti. Ha. 400 4 dan bermadingiz. Ha, 4,5 dan olsa qilib berasiz. Ha. Bo'ldi. 4,5 dan to'rtta maydaga. Xo'p, qarang, aka, ikkita to'rtta kattasini tanlab olsiz. Zo'rini ichidan nechi puldan? 5,5 dan o'tib beraman aka. 5 dan tushami? 20 millionga to'rtta tanlab olishsa, yo tushmaydimi? Ozgina qo'shib berishadi, shu 20 million ustiga bir 200 ming bilan bitadi. 5 million 200 dan bo'lsa berib yuboraman man aka. Obunachilar olsin. Aha. Obunachilar mana olinglar. Bir joyga sal yopishtirib bering aka, kelishtirib. 5 da 5 dimi aka? Ha, bo'pti, yo'l qo'yamiz aka. 4,5 dan tushami aka? 4,5 dan kam bo'lib qoladi. Hamdam aka, ana qo'yishdimi? Ana bir xil shekilli, yo jicha o'rtoqroqmikan bular? Tojik sorti bu, toza sorti aka. Obunachilar ham ko'raversin. Kasallik yo'q, Bemalol. anaqa yashin, pashin degan kasalliklar chiqib Kasalliklar ketibdi. yo'q, hammasi ko'tarilib ketgan. Bo'ldi. Zo'r. Nomeringiz nechi aka? Sizni 95 95lik 025 025 18 88. 18 88 a? Bo'ldi, telefon qilishaveradi. Aha, YouTube'ga chiqadi aka. Musobek o'z aka, Musobek o'z. Bo'ldi, rahmat aka. Xudo xohlasa shunaqa gaplar mana. Bozorlarimiz avjida bo'yapti. Hammaga savdo qilishyapti hozir, olib beramiz. 47 ga olib bersin. 30 meni mart.